Salom pravo mıydı? Salom, salom pravo bir. Mikmanxonamızda istiqomat qilayotganlarning eng sahari yezi siz ekansiz. Tarki odat amri mahol. Hozir bu yerda tong. Mening yurtim Farg'onada esa quyosh nayza bo'yi ko'tarilgan. Zerikmayapsizmi, frau Umida? Yo'q, frau Berta, nega zerikay? Shahringiz mumkinli diqqatga sazovor joylari juda ko'p. Mana gazetalarda yozishyapti. Shahringizda o'pka kasalligini davolash yuzasidan xalqaro simpozium bo'lyapti. Bu simpozimda o'z ilmiy xulosalarim haqida ma'ruza qilmoqchiman. Ma'ruzam hammasi bo'lib 20 minutlik gapu. Lekin 20 yillik ish, hayajon, ikkilanish, izlanish, alamlar, quvonchlar, zahmatlar natijasi. Shu ma'ruzaga tayyorgarlik ko'rish bilan vaqt o'tganini ham sezmayapman, frau Bert. Nihoyatda baxtli ekansiz, frau Umida. Kechirasiz, odobsizlik bo'lsa ham so'rayman. Farzandingiz bormi? Bor. 7 ta. 7 ta? Ha? Bular bilan qanday doktor bo'ldingiz? Men chevarlikni o'rganmoqchi edim. Bo'lmadi. 2 ta farzandim bor. Xalat berishdi. Hunarsiz qoldim. Hozir mehmonxonada xizmatchiman. Gap bilan ovora bo'lib so'rashni unutibman. Qahva keltiraymi? Yo'q, yo'q. Rahmat, frau Berta. Men hozir simpoziumning navbatdagi majlisiga jo'namoqchiman. Bosh qahramon u. Ye? Kim ekan u? Bosh qahramon deganingiz? Doktor Berger. Oo, shunaqami? Boshqa sohalarni bilmayman, ammo ilm bobida izlaganingni albatta tanasan. Bu juda ham katta baxt. Hurmatli hamkasblar. Simpoziumning hurmatli qatnashchilari. Balki bugun meditsina fanida yangi ufqlar ochiladi. Fandagi yangi olamga dastlabki qadamni qo'yish na qadar hayajonli bo'lishini hammamiz yaxshi bilamiz. Bizni bugungi hayajonimizni cheki yo'q. Chunki fandagi bu yangi kashfiyotni biz birinchilardan bo'lib uni yaratuvchisining o'z og'zidan eshitamiz. Doktor Berger. Simpozium minbariga marhamat. Doktor Berger baxtli. Uning o'zgasi emas, uni tinglovchilar ham baxtli. Demak, biz ham sherikmiz bu vaqtda. Hamkasabalar, yashash uchun insonga o'pkani qancha qismi zarur? 3dan 2 qismimi? Balki yarmi yetar. Choragichi. O'sha ko'zlarim xotira meni aldayotganlari yo'q. Bu o'sha o'pkaning zararlangan qismini jarrohlik yo'li bilan olib tashlash fanda oddiy narsa bo'lib qoldi. Yo'q. Men uni tinglay olmayman. U jallod, jallod. U asirga tushib qolgach majburan u bilan ishlaganman. Inson yashashi uchun o'pkaning qancha qismi zarur? Biz uning so'nggi chegarasini bilamizmi? Men davolagan barhayot va hozir o'zlarini sog'-salomat his qilayotgan odamlar. Bu hurmatsizlik-ku, ay. Qarang, sovet vakilasi chiqib ketdi. Shunday ma'ruzani eshitmay, aqli joyidami? Janoblar, hayron bo'lmang. Men simpozium ishida qatnasha olmayman. Nega? Sabab. Tishlimiz bu hurmatsizlik-ku. Doktor Umida xonim, doktor Bergerning ma'ruzasini tinglaysizmi yo'q? Ixtiyorsizda. Ammo doktor Bergerdan keyin sizning ma'ruzangizni tinglaymiz. Yo'q. Berger nopok qilgan minbardan turib, men so'zlay olmayman.
İhtiyarınız. Doktor Berger, marhamat. Siz maruzangizni davom ettiravering. Men davolagan bor hayot. Va hozir o'zlarini sog'-salomat his qilayotgan odamlar. O'pka faoliyatining eng so'nggi imkoniyatlari. Qanday tajribalardan o'tgan aniq va o'pkaning eng so'nggi chegaralari. Bo'ldi. Nega simpozium majlisidan tezda qaytdingiz? Roberta. Meni xola qo'ying. Xo'p, xo'p. Nima qilib qo'ydim? Doktor Bergenning ma'ruzasini eshitmay, oshkorona simpoziumni tashlab chiqib ketib, to'g'ri qildimmi? Xola qilib qoldim. Boshqa bir yo'l topish kerak edi. Endi nima bo'ladi? Nima qilishim kerak? O'zimni tuta olmadim, o'tira olmadim. Hali ham shukr, shunchaki chiqib ketdim. Men birga yugurib chiqib basharasiga chang solsam nima bo'lardi? Kiring. Frau doktor, bu men. Xo'sh, muxbirlar kelishdi. Simpozium majlisdan chiqib ketganligi sababini bilishmoqchi. Yo'q, kiritmang. Qo'yishmayapti. Qabul qilmas ekan deng. Xo'p. Jahon meditsina olimlarining bu muqaddas simpozium minbaridan gapirayotgan doktor Berger emas. Odamxo'r Kurt Berger. Ha. U Kurt Berger. Kurt Berger. Oradan 30 yildan ortiq muddat o'tdi. Ammo o'sha dahshatlar hamon yodimda. Yo'q. U farzandlarining nomini aytib chaqiryapti. 4 marta jarrohlik xonasiga olib kirishdi. 4 marta o'pkasini kesishdi. Yo'q. Deni. Yulu. Unga havo yetishmayapti. Havo qayoqdan yetishsin. Mening o'pkamni 2 marta kesishdi. Menga ham havo yetishmaydi. Demak, o'pkangiz kasal. Men kasal emasman. O'pkam tog'da ekanmi deyman. Shuncha qiymalasalar ham tugamaydi. Berger doktor emas, qassob. U qassob. U inson o'pkasini kesayotganida pinagini buzmaydi ya, hamshira. Pinagini buzmaydi. Mening bitta o'pkam allaqachon yo'q, bilasizmi? Berger qiyma qilib yedi. Jim yoting. Jim yoting bemor. Eshitayapsizmi, jim yoting? Jim yoting. Jim yoting. G'ashimni keltiryapti bu kulib turib, jim yoting deyishingiz ham shira. Ana, sizni ham yirtqich tishingiz irjayib turibdi. Yaxshisi muloyimlik niqobini olib tashlang. Nima qilasiz yashirinib? Shoqlamang, umaydir. Xudo haqqi, shoqlamang. Nahotki menga yomonlik tilasangiz. Axir siz shukr qilsangiz bo'ladi. Sizga baquvvat ovqat tayinladi doktor. Demak, kasalingiz yengil. Men o'zimni o'ylayotganim yo'q. Men sizni o'ylayapman hamshira. Sizni, ha, sizni. Menga xizmatdan tashqari gapni gapirmang. Xizmatingiz nima o'zi?
Yok. Deni. Lulu. Ben. Asır olamam. Bemarlar cerrahli hanesini kırmasınlar. Hiç kim kırmasın. Berger sağ opken ikisi yaptı. Tecrübe için. Bu keseller bilen şugullenmeydi. Şündüngiz mi? Doğru mertte kesti. Trik adam gibi hemen al bıçak saradı. Kassaf. Cellat. Kaçınlar bu yerde. Kaçınlar. Hazır. Hazır kaçın. Kaçın. Endi tushundim. Doktor Kurtberger nima uchun jarohatli xonasiga meni yaqinlashtirmasligining sababini endi tushundim. Axir uning qilayotgan ishi dahshat-ku. Men ham kasal emasman. Lekin ikki marta o'pkamni kesdi. Endi tushundingizmi? Kim? Qochish kerak. Boshqa yo'l yo'q. Siz urinib ko'ring men. Sizni jarrohlik kursi yotqishmaydi, shundaymi? Lekin siz guvohsiz. Bunday ishni guvohi bo'lmasligi kerak. Bilasizmi shuni? Men sizga dardisar bo'lish mumkin umayda. Bekorchi gapni qo'ying. Qo'lga tushsak, biz qochishimiz kerak. Biz Berger jinoyatlarini guvohi bo'lib qolishligimiz uchun qochishimiz kerak. Omon qolishimiz kerak. Biz qochishimiz kerak. Biz Berger jinoyatlarini guvohi bo'lib qolishligimiz uchun qochishimiz kerak. Omon qolishimiz kerak. Voqealarga 30 yil bo'ldi. Ammo kechagiday hamon esimda. Kiring. Frau doktor, bu men. Berger? O'tirsam maylimi? O'tiring. Salomatligingiz durustmi? Gapingizga qarab, meni g'amimni yeb yurgan ekansiz deb o'ylash mumkin. Bir men emas. Butun ilm ahli uchun g'alati voqea bo'ldi. Ular meni ma'ruzam singari sizni axborotingizda ham zo'r umid bilan, qiziqish bilan kutgan edilar. Ha. G'alati voqea. Tojlar, taxtlar, mehroblar qonga bo'yilganini eshitganman. Urush vaqtida fashistlar o'lim fabrikasining darvozasiga mehnat va ozodlik deb yozib qo'yishganini ham ko'rganman. Onasini zo'rlagan pastkashliklar o'tgan. Siyosatda, muhabbatda makr jodi azaldan bor. Ayol husni bozorga sotilgandan joylarini ham bilamiz. Lekin fan dargohida qonli izlar. Qudsiyat bormi Berger? Doktor Berger deng? Yo'q. Men mehmoningizman, kollega. Nihoyat siz o'zingiz ham mehmonsiz bu yurtda. Kollega demang. Qassob sizga kollega. Jallod sizga kollega. Siz mening mehmonim emassiz. O'zingiz keldingiz. Men yuzingizga tupurib chiqarib yubormadim. Siz bilan gaplashib o'tiribman. Buning qadriga yeting, Berger. Fräulein Umida. Siz tibbiyot xodimisiz, tushunishingiz kerak. Yo'q, yo'q. Men tibbiyot xodimi emasman. Toki fan yo'li sizdek tuban maxluqning qonli poshnasi bilan topdilar ekan, men tibbiyot xodimi emasman. Men avvalo inson bo'lishim kerak. Kuchli, vijdonli, hushyor inson. Aks holda siz bu xonada hozir ham meni bo'g'izlab ketishingiz mumkin. Men sizning jinoyatlaringizning guvohiman axir. Juda asabiy ekansiz, madam. Darvoqa, sovet kishilari hammasi shunday. Har qadamda ko'zingizga jinoyat, o'lim, bo'zlash ko'rinadi. Xalqaro forumni buzmasdan olimlarga xos vazminlik bilan ma'ruzamni tinglab, o'z axborotingizdan keyin chiqib ketsangiz ham bo'lardi. Gapingiz bo'lsa, keyinroq gaplashardik.
Siz o'zingiz tilkalagan murdalarni bosib kelib, minbarga chiqasiz-u. Inson haqidagi aziz, ardoqli o'ylarim bilan men ham shu minbarga oyoq qo'yayman. Fan dargohining muqaddas pokligi menga bolaligimdan ezgu bir hayrat, ulug'vorlik, insonga mehr, ishonch, oliy janob g'urur bag'ishlab kelgan. Men bu soflikka o'laksa quzg'unlarni qo'nishni istamayman. Bolalikdan. Men ham bolaligimda nima qilgan bo'lsam, hammasini shu fan uchun qilganman. Siz shafqat uyg'otmoqchi deb o'ylaysiz albatta. Lekin urushdan keyingi yillar och, uy joysiz, vayronalarda yashab yurib, oxirgi pulimga tibbiy xodimlikning guvohnomasini sotib oldim. Undan keyin Berger, siz mening oldimga nima uchun keldingiz? Bu arzudodingizni nima uchun menga aytishga qaror qildingiz? Gapingizning ohangiga qaraganda siz hozir tiz cho'kadiganga o'xshaysiz. Nahotki buning samimiyligiga meni ishontirmoqchi bo'lsangiz. Yo'q. Men sizni oddiy mantiqni tushunishga da'vat etmoqchiman xolos. Urush, dahshatli urush, jahon urushi. Millionlar bekordan bekorga o'lib ketdi. Shunday vaqtda shulardan 5-10 tasi fan uchun qurbon qilinsa, dengizdan bir tomchi ku. Fan uchun. Bas. Fanni tilga olmang Berger. Bas, fanni tilga olmang. Fanga hech qanaqangi aloqangiz yo'q sizni. Braun she'ri til bilan xalqlarni qirishga chaqirib o'zini shoir deb atagan. O'lim lageri, Osvensim o'choqlarini o'ylab chiqarganlar ham o'zlarini injener deb hisoblaganlar. Ammo bu bilan ularni fashist emas deb bo'ladimi? O'z ilmiy tajribalaringiz bilan siz ulardan farq qilasizmi? Men Rossiyani asoratga solishni orzu qilganlardan emasman. O'zingiz bilasiz, men fan fidoyisi. Mening kashfiyotim baribir fanda qoladi. Fan inson uchun. Siz bo'lsangiz qotilsiz Berger. Olimlarcha hozirgi zamon tili bilan gaplashsak. Hozirgi zamon. Men o'zimning insonparvarligim, insonga muhabbatim, insoniy axloqim bilan juda orqada qolibman, shundaymi? Ho, naqadar soddasiz. Inson. Bu tushuncha allaqachondan beri qaldiragan idishdek quruq so'z bo'lib qolgan xona. Ana endi o'zingizga keldingiz. Nima qilardingiz haldan beri ming bir tovlanib? Ha, siz meni yaxshi bilasiz. Bilaman. Men sizni juda yaxshi bilaman, Berger. Siz yanchilib bitmagan fashistsiz. Ha. Bu hech kimga sir emas. 50 yildan oshdi. O'zingizni o'tga cho'qqa urib, jon olib jon berasiz. Jamiyatni tozalaymiz, sog'lomlashtiramiz degan xom xayol bilan. Xo'sh, nima bo'ldi? Odam tobora marazga botdi. Ofat, kasal yana ham ko'paydi. Yangilari, dahshatli ruhlari paydo bo'ldi. Siz jamiyat uchun kurashyapmiz deb o'ylaysiz. Jamiyatga siz emas, biz kerak. O'qigandirsiz. Jahon matbuoti men haqimda, mening kashfiyotim haqida yozmoqda. Siz juda katta ketdingiz, Berger. Agar siz bilan biz gaplashadigan bo'lsak, faqat sizning jinoyatingiz haqida gaplashimiz kerak. Vaqt o'tgan. Qonun nuqtai nazaridan men oqman. Siz meni jinoyat usti ushlagan emassiz. Men sizni tanimayman, tamom, assalom. Bilardim. Bilardim sizning hech narsadan toymasligingizni. Agar oramizda hozirgi tortishuv bo'lmaganda, men balki laqma shu ko'yi uyimga qaytib ketgan bo'larmidim. O'tgan gap, u bu deb. Ammo endi qaytmayman. Bu o'tgan gap emas, Berger. Bu xuddi shu bugungi gap. Men matbuot konferensiyasini chaqiraman. Isbot, guvoh. Isbot, guvoh. Isbot, guvoh. Men o'zim hammasi. Matbuot konferensiyasi chaqiraman deng, a? Ha. Xonimlar va janoblar. O'pka kasalliklari bo'yicha xalqaro simpoziumda o'z ilmiy axborotimdan voz kechganimdan buyon juda ko'p matbuot vakillari buning sababini so'rab menga murojaat qilishdi. Bu xatti-harakatimning sabablarini keng jamoatchilik bilishi zarur deb topganim uchun mazkur matbuot konferensiyasini chaqirib siz muhtaram zotlarni bezovta qilishga jur'at etdim. Nemis fashist bosqinchilari bilan vatanimizning ozodligi uchun olib borilayotgan jangda Kiyev shahri ostonasida yarador holda asirga tushdim.
7 ay harbiy asirlar lagerida bo'ldim. So'ng meni hamshira tariqasida Bergerning kasalxonasiga ko'chirishdi. Kasalxona deb atalsa ham, aslida odam so'yiladigan kushxona edi. Berger asirlar orasidan butunlay sog'lomlarni ajratib olib, o'pkasining necha foizlik qolguncha inson yashashi mumkinligini aniqlash maqsadida sog' o'pkalarni qirqardi. Sharmandalik! Germaniyaga isloq! Doktor, aytingchi, Bergerni o'sha paytdagi jarrohlik ishlarida siz hamshira sifatida bevosita qatnashganmisiz? Yo'q. Mening vazifamga xonalarni ozoda tutish, Berger jarrohlik kursisiga yotqizish kerak bo'lgan sog'lom odamlarga va jarrohlik kursisida yotib chiqqan bemorlarga xizmat qilardim. Men hamshiralikka tayinlangan asir edim. Sizning ilmiy axborotingiz bilan qayerda va qachon tanish mumkin? Simpozium to'plamlarda chiqadimi? Yo'q. Agar u to'plamlarga Kurt Bergerning axboroti kirsa, meniki chiqmaydi. Chiqmaydi. Asli bormi o'zi? Bor. Madam, siz tarixni ancha ishonchli qilib gapirdingiz. Lekin biz istardikki, ya'ni bu voqealarning guvohlari bilan qachon va qayerda uchrasha olamiz? Guvohlari yo'q. Tushunib turibsizki, guvohlar hammasi xalok bo'lgan janoblar. Shuning uchun mana men guvohlik beryapman. Qiziq-qiziq xotiralaringizni hikoya qilib bermoqchi ekansiz, bizni tinch qo'yib, bola baqirani to'plasangiz bo'lmasmidi, xonim? Qoriyeva xonim, bir daqiqa faraz qilaylikki, o'sha qurbonlar, o'sha tajriba jarayonida o'lgan odamlar mutlaqo bo'lmagan deylik. O'shanda siz doktor Berger kashfiyotini fan uchun ahamiyatini tan olarmidingiz? Yo'q. Men buni faraz qila olmayman. Yarim daqiqa ham faraz qila olmayman, chunki hayvon o'rnida tajriba xonada so'yilgan o'sha o'nlab odamlar mening ko'z o'ngimdan ketmaydi. Ular biron daqiqa va bir umr mening ko'z o'ngimdan ketmaydi. Men tibbiyot xodimiman. Odamlarni o'ldirish uchun emas, ularni o'limdan saqlash uchun yashayman. Bizningcha siz olim emas, ko'proq tashviqotchisiz. Madam, siz doktor Bergerga qarshi hech qanday isbot yoki guvoh ko'rsatmadingiz. Xo'p, mayli, o'zingizni fanga aloqangiz borligiga ham hech qanday isbotsiz ishonaveramizmi? Javob beraman, sir. Mening bilishimcha, siz ham Kurt Berger a'zo bo'lgan partiyaga mansub ekanligingiz ayon bo'ldi. Men sizga hech qanday isbot keltirmayman. Sizga isbot kor qilmasligini tarix yaxshi biladi. Yuridik jihatidan sizning partiyangiz bilan biz hali ham urush holatidamiz. Biz fashizm bilan hech qachon yarashgan emasmiz. Kiring. Frau doktor, kechirasiz. Bezovta qildim. Men Myunxen politsiyasining jinoyat qidiruv bo'limidanman. Tinchlikmi? Tinchlik. Doktor Berger masalasi yuzasidan sizni bezovta qilishga to'g'ri keldi. Kurt Berger masalalari yuzasidan deng? Shunday. Agar malol kelmasa, men bilan yursangiz. Berger masalasi yuzasidan bo'ladigan ish bo'lsa, men yerning narigi chekkasiga ham borishga tayyorman. Ketdik. Doktor Qoriyeva, siz qarshingizda turgan odamni taniysizmi? Qayerdadir ko'rganman. Ammo taniy olmadim, yo'q, tanimadim. August Umaydirman. Hamshira. Tanimadingiz, ha? Umaydir. Hamshira. Umaydir. Salom. Salom, hamshira. Salom, Umaydir. Salomatmisiz? Ko'rib turibsiz, salomatman, hamshira. Ger Umaydir. Fräulein Umida, hozir hamshira emas, doktor. Ooo, doktor! Doktor! Ger Umaydir, endi asosiy maqsadga o'taylik. Men tayyorman.
bo'lgan voqeani batafsil so'zlab bersangiz. Ger polisman, men butun Avropada dong'i ketgan sportchi edim. Urush yillari Gestapo qamoqxonasidan Berger kasalxonasiga ko'chirishdi. U jarrohlik yo'li bilan bitta o'pkamni butunlay kesib tashladi. Fraylin Qariyeva, shu so'zlar rostmi? Rost. Davom eting, Germaydir. Keyin hamshira Qariyeva bilan qochdim. O'shandan buyon bir o'pka bilan yashayapman. Umrim to'shakda o'tyapti. Havoga zorman. To'yib nafas olgim keladi. Bergerni ko'rmasdan o'lmaslikka ahd qilgan edim. Umaydir. Davom eting. Frau Umida. Frau Umida matbuot konferensiyasi o'tkazgan haqidagi axborotni kecha radiodan eshitib qoldim. So'nggi darmonimni yig'ib, to'shakdan turdim va Bergerni uyini topib kelib, uni otib tashladim. Umaydir. Son politsiyaga o'zim haqimda xabar berdim. Bor gap shu. Mana endi meni jazolanglar. Siz jazolanmaysiz. Nega? Aytishga majburman. Ger Umaydir. Tibbiyot mutaxassislarining xulosalariga qaraganda sizning bir oylik umringiz qolgan. Bir oy? Yo'q. Bu ko'p. Juda nafas olishim qiyin. Men hozir o'lishga ham roziman. Qasos oldim. Qasos!